Mana Qodirjon, iftorlik ham zo'r bo'ldi. Rahmat, rahmat, rahmat. Rahmat, rahmat, domla. Balo ham zo'r bo'lgani yo'q. Tursunovga. Bu yana boshlandi. Kuyib bu. Kuyib ketdi. Yomon kuydi, yomon kuydi. Mana qara. Ertaga uyimizda iftorlik qilamiz. Bunikidan zo'r bo'lishi kerak. Dasturxonda ham bunikidek yo'q narsa bo'lishi kerak, tushundingmi? Tutyapti yana. Tutadimi sef? Achyapti, achdi, yomon achidi. Bo'ldik, bo'ldik. Domlajon, ertaga mana shu состав biznikiga iftorlikka o'tasizlar. Tizza bo'yi yeb ichar bo'ladi. Lekin bu ja unchalik zo'r bo'lmadi, xafa bo'lmang. Qo'ldan kelgancha-da, qo'shni. Sepaymi? Yo'q, ayangga aytaylikki, масло olib kelsin, tayyorlab tursin, yur. Oshdan olinglar. Shashlikni ko'rsat, shashlikni. Shashlikni olinglar. Hali tandirini ham yaqinroq olinglar, yaqinroq. Konchilsin. Qodirjon! Endi bugun quloq demasdan turaylik. Hazil, hazil. Kecha uyingizda iftorlikda oshingizga qanaqa go'sht soldingiz? Tovuq go'shti. Tovuq go'sht. Kulma, kulma, borini solganda. Biz endi qo'y go'shti soldik. Selli qo'yni mana shu iftorlik uchun so'ydik-da. Necha xil ovqat qildik kecha? Ikki xil, suyuq, quyuq. Ayni sharoiti shunga to'g'ri kelganda, bechara. Biz endi 5 xil ovqat qilib qo'yibmiz-da. Sal oshib ketib qolibmiz-da. Qanaqa напитка qo'ydingiz dasturxonga? Yupi qo'ygandim, qo'shni. Yupi. Ha, endi bu nima qo'ysin? Choy bilan yupi qo'ysin. Biz nassat qo'ydik. Nassatni qo'yish hammaga ham emas, sizga ham emas, sizlarga ham emas. To'g'ri. O'g'lim, mahallada eng zo'r iftorlikni qilib qo'yibmiz-da. Eng oldi bo'libmiz-da mahallada. Biri sizda. Biri. Qodirjon, u bu joyingiz kuymayaptimi, ukajon? Supi kerak emasmi? Yo'q, qo'shni, menda hammasi yaxshi. Hamma narsani zo'r qilibsiz, faqat shu xurmo bilan nishonlar qo'ymabsiz-da. Men kecha qo'ygandim lekin. Uni qo'yish shartmi? Ha, endi iftorlikka xurmo bilan nishonlar bo'lsa yaxshi-da. Qo'yish kerak edi. Qo'yish kerak edi. Lekin shu joyda mahallaning orqasi bo'lib qoldingiz-da, qo'shni. Xurmo qani? Yo'qmi? Olib kelmading. Kelmabman. Tog'da qor bormi? Tog'da qor yo'q, nima qilasiz? Orqam kuyyapti. Qorga ko'tim bilan o'tirgim kelyapti. Bilmayman, muzday joy topish. Muzmi, nimadir kerak menga. Yomon ham yonyapti, yomon ham. Tort bolam, tort, oh, oh, jonni huzuri. Oh, yonyapti orqam. Shunday achyapti bolam. Ko'ra olmayman uni. Mazza qilyapti, lekin shamollamasam bo'ldi bolam. Bana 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 vay.